Bugun men sizlarga mis ishlab chiqaradigan zavod qurishni o'rgataman. Qani ketdik. Orqamdagi mis zavod. Boshlaymiz. Mana shunaqa mis zavod quramiz hozir. Yonidan boshlaymiz. 5 ta blok qo'yamiz. Birinchi bo'lib 5 ta blok qo'yib bo'lganimizdan keyin 5 ta blok qo'yib bo'lganimizdan keyingina bu yoqdan 5 ta blok qo'yib 5 ta, bu yoqdan 5 ta qo'yamiz. Va tayini qoziymiz. Shunaqa joyini işte olmuş. Mana 3 qadar qozdik. Endi tepeye chiqamiz. Va mana bunaqa qo'yib chiqamiz. 3 mana shunaqa narsa qo'yib chiqamiz va atrofini toshlar bilan o'raymiz. Bu tomonga esa bu tomonni ochib olamiz. Qilamiz. Mana sandiq qo'yib qo'yamiz. Ikkita sandiq. Bu tomonga ikkita sandiq. Sandiq qo'yamiz. Mana bu yerga bitta sandiq. Bu tomonga ikkita sandiq qo'ydik mana. Sandiqlar qo'yib chiqqandan keyin bu yerdan yopib olamiz. Bu tomonga qo'yamiz. Endi tepaga chiqamiz. 12 qator toshdan tepaga qarab chiqamiz. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 qator tepa bo'lishi kerak. 12 qator bo'ldi bu ham. Endi bu yoqda ham yapib olamiz. Mana teng bo'lishi kerak. Hammasi bir xil tenglikda bo'lishi kerak. Bo'lmasa o'xshamasligi ham mumkin. Bu yerdan oynalar bilan yopib chiqamiz, chunki bu yoqqa tushayotgan qurishimiz kerak. Yonayotganini ko'rib turishimiz kerak, to'g'rimi? Tepa qator bo'ldi mana. Mana shunaqa zavod bo'lishi kerak xolos. Bizlarga bu zavod qurish uchun eng kerak narsa bular emas. Boshqacha qursangiz ham bo'ladi. Yer ostidan xohlagan joyingizdan qursangiz bo'ladi. Faqat lava bilan o'ralar kerak bo'ladi. Chunki ovqat yig'ib sandiq solish uchun. O'qidingiz, endi mis zavod quryapmiz bizlar. Shuning uchun bizga mashina narsa kerak bo'ladi. Lava juda ham kerak bo'ladi bizlarga. Uchmay qo'ysamchi? Oho, uchmasa bo'lmaydi. Agar xohlasangiz qurib ko'ring va o'xshamasligini kommentariyaga yozib qoldiring. O'xshasa like bosing. Okey. Qani boshlayapmiz. Juda ham qiynalib ketyapman, zerikib ketdim. Bu sizlarga juda ham oson bo'lishi uchun asta-asta ko'rsatyapman. Birdan ship ko'rsatilsa bo'ladi, lekin sizlarga oson bo'lishi uchun ataylab shunday qilyapman. Endi bu tomonga 6 ta blok, bu yoqqa 1 2 3 4 5 6 ta blok. 6 blokdan qo'yib chiqaveramiz mana shunaqa qilib. 6 ta blokdan qo'yib chiqaveramiz shunaqa qilib. Mana shu zavod qurilgandan keyin sizlarga nima qilishni ko'rsatib o'taman. Bu zavod shunchaki ishlab ketavermay o'z-o'zidan spam bo'lib. Oldin oddiygina toshlardan qurib bo'lmaydi, mislarni bilasiz.
Bizga lava va mana bunaqa narsa kerak. Mana shunaqa narsa kerak. Mashina paydo bo'lsa, mis zavodga o'xshaydi. Spavin. Tuxumlardan zombilar shunday qilib spam bo'ladi menimcha. Bundan keyingi videolarimni nima haqida chiqarishni yozib qoldiring. Nimani yozsangiz qilib ko'raman, farqi yo'q. Yoki Darkenni 5-qismigacha Minecraftda Darkenni chaqirib ko'raymi yoki. Siz kommentariyga yozib qoldiring. Untavardim bilan yakka-makka jang yoki Minecraftga Clovinlarni chaqirib ko'raman. Agar kommentariyaga yozib qoldiring. Vardinlar bilan yakka-makka jangmi yoki qanday Darkenlar chaqirib ko'raymi? Kommentariyaga yozing, qilib ko'raman. Qaysi bir qiziq bo'lsa shuni yozib qoldiring. Bu yerda nechta edi? Menimcha hammaga Darkenlar chaqirish qiziqroq menimcha. Agar shu video qiling desangiz, kommentariyaga yozib qoldiring va shu videoni 5-qismigacha olib borishga harakat qilaman. Va obuna bo'lib qo'ying shu videolarga. Menimcha hammaga Darken chaqirish qiziqroq menimcha. Darken chaqirib ko'rishga harakat qilaman. Kelasi videolarim Darkenni 5-qismigacha ko'rib boring. Xo'sh. Mana zavodimiz ham tayyor bo'lib qolay deyapti. Yomg'ir yog'yapti. Mayli, farqi yo'q. Endi mashina. Yo'q, mashina qilib olib chiqamiz. Xo'sh, okey. Endi bu yerga lava qo'yishimiz kerak, agar o'lmaydi spam o'lgan golemlari. Albatta mis elish uchun mis golem kerak-da bizga. Mashina qo'yib chiqamiz. Mana bir ikkita tosh qo'yamiz. Aynan ustiga tushadigan qilib. Va mana bu kerak bo'ladi. Olib tashlaymiz. Bu yoq tepaga qaratib qo'yib chiqamiz. Mana bo'ldi. Endi bunday qilib qo'yamiz. Ko'proq chiqish uchun ko'proq qo'yib qo'yish kerak. Xo'sh, mashina qilib. Toshga qo'yib chiqamiz. Va bu yerga golemlar va mana bunaqa cho'chqalar qo'yib chiqishimiz kerak. Aynan. Bo'lmaydi. Shunday mana qo'yib chiqamiz. Hop, musgolim. Endi bizga suv kerak bo'ladi. Mana uni suv qo'yamiz. Eng asosiysi, mana chuqurga suv tushib ketmasligi kerak. Tushsa bo'lmaydi. Qo'yib chiqasiz. Chuqurga suv tushib ketmasa bo'ldi, ishlaydi aniq. Bu foyda ishlaydi. Kema burchakka ham suv qo'yib chiqishingiz kerak bo'ladi. Mashina burchak joylariga suv qo'yib chiqish kerak. Yana. Mana mashinaqa bo'ladi, mana. Asta-sekin mashinaqa golemlar paydo bo'lamiz, golemlar. Bu yerga yonishda ishlaydi. Endi pastga tushamiz. Mana tushyapti, asta-asta tushyapti. Nima bor? Xo'sh, endi sanoqlar 37 damiz, 25 damiz, 30 damiz. Juda ham ko'p bo'ladi. Endi siz mislar qura olasiz. Xohlagancha mis juda ham to'la sizda. Mana shunaqa zavod qursangiz aniq sizga mis kerak bo'lmaydi. Xohlasangiz bu yerda ham zavod bor. Bunisini ham ko'rsataman. Bunisi ham ishlayapti. Bu yerda 30 damiz, 64 da, 100 damiz, 103 damiz. Ko'rib turganingizdek bu yerda sandiqlar bor. Bu yerda sandiqlar bor.
Shunaqa gaplar xolos ketdik. Endi tepaga chiqamiz. Orqasida esa tovuq ovqat zavodi. Ovqatlar paydo bo'ladi bu yerda. O'linib bermani 9 ta. Hatto tuxum bor. 4 ta pat, bitta ovqat. Siz boyib ketasiz shunday qilib. Xohlasangiz oltin zavodingiz ham bo'lishi mumkin. Mana shunday qilib oltin zavoddan qurib olishingiz mumkin o'zingizga. Oltin zavoddan qurib olishingiz mumkin mana shunday qilib. Faqatgina sizga cho'chqa kerak bo'ladi. Ya'ni pigl kerak bo'ladi. Zombi pigl kerak emas sizga. Sizga bitta narsa aytay, oltin zavod qurmoqchi bo'lsangiz, eng qulay narsa bu mana shu. Birisini tanlamang. Pigl spawn mana o'talang, pigl bu yerda. Birisini tanlasangiz bu zombi pigl mana. Biz lavada o'lmay qolsin ko'raman hozir. Ko'rsam sizlarga. Mana o'zi lavada o'lmaydi, lavada o'ladi. Bunisi 2 oy boshlangan hozir. Biz olti ishlab chiqarmoqchi bo'lsangiz, mashina qilishingiz mumkin. So'ng mashina qo'yib qo'ysangiz bo'ldi. Qolgancha ishlab chiqaraveradi. Faqat bunga qorong'i joy kerak-da. Hammasi muhitga qaraydi. Agar yorug' bo'lsa, golemlar ishlab chiqaradi. Agar sizga oltin kerak bo'lsa, mashina pigl kerak bo'lsa, siz qop-qorong'i joyda ishlab chiqarishga imkoniyatingiz bor. Faqat qop-qorong'i joy bo'lishi kerak. Suv bo'lmasligi kerak. Eng muhimi suv bo'lsa, zombiga aylanib qoladi. Lavaga tushgandan keyin zombiga aylanib qoladi. Shuning uchun sizga faqat lava kerak. Keyin mashina ichi turuvchak ichida bo'lishi kerak. Mashina turuvchak ichida bo'lsa-gina spam bo'ladi. Tushundingizmi? Mashina spam bo'ladi. Yana chiqdi. Mashinaga qo'ysangiz spam bo'ladi. Boshida spam bo'lmaydi. Qop-qorong'i zonada spam bo'ladi. Qop-qorong'i joy bo'lishi kerak. Hozir mana spam bo'ldi. Agar mashina bo'lsa, ular zombiga aylanib qoladi. Zombiga aylanib qoladi. Ketishgandan keyin zombiga aylanib qoladi. Siz mashina oltin kerak bo'lsa, shulardan olishingiz mumkin. Shu tajoyis bo'ldi. O'yladi, sizga. Shunisi yaxshi. Shunisi yaxshiroq. Sizga oltin olsangiz mashina qursangiz ham bo'ladi, oltin kerak bo'lsa. Juda ham ko'p oltin beradi. Oltin qilichlari bor, oltin qilichlar beradi sizga. Juda ham ko'p beradi. Juda ham kerakli narsa bu sizga. Agar oltin topishga qiynalsangiz, qolgancha oltin topa olasiz bunda. Agar video yoqqan va shargacha ko'rgan bo'lsangiz, obuna bosib qo'ying-da, jigar. Xayr va sog' bo'ling.